assalomu alaykum aziz muxlis kanalimizda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang assalomu alaykum semizlikdan aziyat chekadigan opa singil birodarlarimizga волшебный боббе mahsulotlarimiz bir oyda o'n kilogrammgacha ozdirib berish uchun fодзо черный пантерa va qo'shimcha choylargacha bor bemalol murojaat qilishingiz mumkin moskva peterda metrogacha dostавка qilib yetkazib beramiz rossiyani boshqa shaharlariga bo'ladigan bo'lsa черez pochta orqali yuborib beramiz assalomu alaykum aziz muxlis rossiya kiyevga shiddatli havo hujumini boshladi bugun tongda rossiya uchuvchisiz samolyotlar qanotli va balistik raketalar yordamida kiyevga favqulodda shiddatli havo hujumini uyushtirdi hozirda shahar uzra nechta obyekt urib tushirilgani va ulardan birortasi o'z nishoniga tegishli muvaffaq bo'lgan haqida ma'lumotlar yo'q biroq kiyevning Abalonskiy solomyanski va darniskiy tumanlarida raketa qismlari qulagani aytilmoqda kiyev meri vitaliy klichkoning ta'kidlashicha raketa qismlari qulab tushishi oqibatida bir necha mashina yonib ketgan va poytaxt g'arbidagi solomyanski tumanidagi binoga zarar yetgan 3 kishi jarohatlangan shuningdek klichko borispol janubiga havo hujumidan mudofaa tizimlari dron hujumini qaytarayotganini aytib o'tgan boshqa tumanlardagi zarar unchalik katta emas biroq bugun butun ukraina bo'ylab havo hujumi sirenalari yangragan hamda kiyev va uning hududi ustidan uch soatdan ko'proq vaqt davomida eshitilgan